Assalomu alaykum. Temirov TV kanali o'z ishini boshladi. Kanalda birinchi bo'lsangiz, like bosib obuna bo'lishni unutmang. Assalomu alaykum. Iltimos, hikoya keng tarqalishi uchun like tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Bir yosh o'tib qolgan onaxon nafaqa pulini olib, o'zi o'tirgan ko'rpachasining tagiga tikib qo'yarkan. Ora-orada farzandlariga "Men olamdan o'tgandan keyin ushbu ko'rpacha bilan qo'shib ko'minglar. Mening sizlarga vasiyatim" deb aytib yurarkan. Oradan vaqtlar o'tib, onaxonning kuni bitibdi. O'g'illari onamizning vasiyatlarini bajaraylik deb o'sha ko'rpacha bilan qo'shib qabrga qo'yishibdi. Oradan ozroq vaqt o'tgandan keyin o'g'illari ko'rpachaning tagida pul borligini bilib qolibdi-yu, nima qilishni bilmay, imomning oldiga maslahat so'rab boribdi. Bu voqeadan xabar topgan imom bir seskanib tavba qilibdi. Onaxonning gunohidan o'tishni Allohdan so'rabdi va o'g'illariga qabrni ochmaslikni maslahat beribdi. Agar qabrni ochsalaring, yana bir azob bo'lishligidan ogohlantiribdi. Bu ishning farqiga bormagan nodon o'g'il ukasini olib qabrni ochishga boribdi va qabrni ochib, ukasiga shu yerda qarab turishini buyurib, o'zi qabr ichkarisiga kiribdi. Ne ko'z bilan qarasinki, onasi o't bo'lib yonib yotgan ekan. Shu zahoti yo'q. O'g'il imomning gapini esga olib, ortiga burilibdi. Ukasiga qabrga kirmaslikni so'rab, qabrni yopishni aytibdi. Ukasiga ko'rgan voqeani yo'lda qayta turib, so'zlab beribdi-yu, joni uzilibdi. Akasini yerga qo'ygan uka kasal bo'lib yotib qolibdi. Bu voqea haqiqatdan bo'lgan emish.